Xolammi? Xola! Sorami? Kimi Sora? Jiyanim. O, yaxshi. Tanishib olamiz как раз. Siz uni qanaqaligini bilmaysiz-da. Qanaqa terpilaligini bilmaysiz. Yo'q, e. Men tugadim. Butun uydagilarga bo'rttirib aytib beradi. Xatga boring. Xatga. Tur, tur, mashta tur. Ha, xola? Ye, Sora qalaysan? Nima qilyapsiz? Aylanib yuribman. Bu kim? Ha, bu tilanchi gadoy, taniyman buni. Gadoy? Gadoy? Ha? Gadoy nima degani? Gadoy degani uydagi kerak emas buyumlarni olib ketadigan odamga aytiladi. Men ham uylarda yaqinda kerak emas buyumni olib ketaman. Yo'q, e. Gadoy aka, sizga bitta iltimos bor. Nima? Bitta bolani topish kerak. Qanaqa bola? Yaqinda xolam bilan buvam urushib qoldilar. Nima urushadi? Bitta Siroj degan bola bor ekan. Tegsam ham shu bolaga tegaman, tegmasam ham shu bolaga tegaman deb xolam urushyaptilar buvam bilan. Ho, jim, o'chir o'zingni, jinnimisan? Shunchalik qattiq sevarmikan xolang? Ha, o'lib qolar ekanlar. O'chir o'zingni. Buving nima dedi? Berarkanlarmi? Yo'q, buvam seni milliarderga beraman deyaptilar. Ha? Buving boylikka o'chmili, xolangga o'xshab. Yo'q, buvam xolam o'ylayaptilar. Sen milliarderni millioner, millionerni gadoy qilasan deyaptilar. Tayyor gadoy bor, bo'lmaydimi? Kim? Siz? Millioner bo'lmasimdan oldin meni gadoy qilib qo'ydi o'sha meni. Sora, bu gadoy amakini cho'ntaga yaralangan. Sen yana qalbini yaralayapsan. Yarasiga tuz sepyapsan. Ko'rdingizmi shu striligin jiyanimni berib qo'ymaydi sizga meni. Gadoy amaki, lekin menga yoqdingiz. I? Ko'rdingmi, meni qobiliyatim bor-da. Любой qizni tez aldab olaman. Aldash bo'yicha men masterman. Ha, professordirsiz. Akademik olaman yaqinda. Nima deyapsan? Jiyanim ishondi bo'layapti. Meni gapimga-chi, любой qiz ishonadi. A, buva? Parkdami? Aytmaman, aytma, aytma. Xolam bilan. Anu gadoy Siroj bor ekan. Hech biza aytma. O, mami jiyaning oshyapti boru. O'zingiz aytdingiz-u? Bo'pti, buva, hozir boramiz. Gadoy amaki qachon sovchi jo'natasiz? A, buvim rozi bo'lmayapti deyapsan-u? Men sizni normalniy panyatkalı deb o'ylovdim. Siz olmasangiz it oladimi bularni? Sora? Sen bu yoqqa kel, qo'yib yuboring. O, kichkina, uyga boraylik, dabdalangni chiqaraman, tushundingmi? Bo'ldi, o'zingiz olmang. Как будто sizni boshqa variantingiz bor-da. Tushiring meni tez. E, tush. Eh, o'zingdan ketyapsan ekanligini. Men ko'chada qolmaganman. Yo'q, e. Sora. Ho. Mujik qiz ekansan. Yo'l ikkalamiz marojni yeb kelamiz. A? Ketdi. Ko'ringlar kimga tayyorkanlar. Baribir ham hozir orqamizdan yalinib keladilar. Ketdik. Men baribir bolaga povud bermayman.